Bastım. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Mana bugun Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonbek qishlog'ida joylashgan 1400 uyli xonadonimiz sizlarga qisqachagina obzor o'qib berishga harakat qilamiz. Bu xonadonimizda 400 uydan 2 ta 800 uy tiplisamiz ham mavjud. Sizlarga qisqacha obzorni boshladik. Qani ketdik. Bu ko'chamizni ko'rinishi yangi shakllanib turgan mahalla. 2 teplisası mavcud. Torso tüyle teplisi ve ikinci torso tüyle teplisi. Asası kırış kısmımız. Asası kırış kısmı. Kirish qismimiz bu yonda bitta oshxona. Ro'parada bitta yashash xonasi mavjud. Bitta yashash xonasi. Teplisamizni ko'rinishi. Tayyor yerdan foydalanishni bilgan insonlar uchun tayyor biznes. Bu joyda bitta omborxona. U teplisamizni sug'orishlik uchun bu joyga alohida quduq qazilgan. Bu joyda alohida quduq mavjud. Dokumentlar, uy-joy, kadastr hujjatlari, narx-navolari kelishilgan holatda. Teplisamizni, birinchi teplisamizni ichki ko'rinish holati. Tayyor biznes. Kimga qizig'i bo'lsa kelib, ko'rib, egalari bilan baraka qilishliklaring mumkin. Bunisi ikkinchi teplisamizni ko'rinishi. Do'stlar, manzilni yana bir bor eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonbo'y qishlog'ida joylashgan. Bu joyda gaz, suv, svet hamma sharoitlar bor. Egalar raqamlari va narx navolarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Kelib ko'rib, egalarini shaxsan joy egalarini o'zi bilan baraka qilishliklaring mumkin. Do'stlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.